Bitta aylantirsak bo'ladi, qarang. Bitta dona aylantiramiz, xudo xolasa i bo'ldi, shu bilan tugaydi. Hozir qani bismillah. Oxirgi imkon va hozirda 7 ga keladimi? 8 ga keldi. Assalomu alaykum, Kavilion Gaming oila a'zolari, yaxshimi sizlar, kayfiyatlar zo'rmi? Mana ko'rib turganlaringizdek, Kavilion qaytdi. Xudo xolasa ana endi kontentlar bo'laveradi. Sizlar esa poddershka qilsangiz bo'ldi. Va 81 ming yusi bilan Sherzod aka bilan boshlayapmiz bu open case'imizni. Sherzod aka, bir og'iz salomlashasiz. Assalomu alaykum, Kavilion Gaming oila a'zolari. Hammaga omad. Bizga esa tomosha qilib, maroqli hordiq chiqaringlar. Speed drive, ya'ni mashina ochamiz, xudo xolasa, to'g'rimi? 81 ming yusi yo'q, ya? Qani? Unda hammasiga o'tamiz mashina. 81 ming yusiga eshityapsizlar, 81 ming yusiga open case qilamiz bo'ldi. Jinni bo'ladi. Qani? Xo'p, bizlar hozir da, birinchida razgon bo'lmaydi, bu unaqa o'tib ketmaydi. Ikkinchisida qani? Bismillah. Birinchisi bo'lmaydi. Neudacha. Da, birinchisida o'zi o'tadi o'zi, avtomatik o'tadi, u yog'i ko'rinib ketaveradi. Qani? Men ko'p eshitganman, mana bu narsani boshda mayda kelib, keyin sakrasa zo'r ekanda, lekin boshda sakrasa yomon ekan. Men shunaqa eshitganman. Sizchi? To'rga keldi, akajon. To'rga keldi. To'rga keldi. Nima deysiz shunga? To'rga keldi. Xo'p, 1100 yo. Uje to'rga. Bismillah. Qani ketdik. 1100 ketdi. Bitta hozir 7 ga tushadimi? Yaxshi, yaxshi. Yomon emas hozir. Shuni deyishdi. Qani? Bismillah. 1100 ketdi yana bitta. 5 ga keldi. Ikkinchi urinishda 5 ta uje bizda. Bizda 78000 yusi bor hali. 2500 ketdi bu. Mana 5 hali 5. Yana bittasiga lekin 7 ga kelsa. Chisi uzacha bo'ladi bu orada qani. 6 ga keldi, okay? 6 ga keldi. 6 ga keldi. 2 bilan 2 bilan ketyapti qani. 5800. 6 da hozir. Bismillah qani. İkinci urunishda 7 ga keladimi? Qani? Yo'q. 3-chi urinishda 100% keladi. 8 ga kelsa? 8 ga. Qani 8 mi? 8 mi? 8 akajon. 8. E gap yo'q, gap yo'q. 8 bo'ldi. Buni qaranglar, 8. Mana sizlarga omad. Mana sizlarga Kavilion yusini sharofati, akajon. Kimdan yusi olishdin? Kavilion Gaming oila a'zosi o'lini yuki o'tgan safar ham qolgandik, zo'r omadli gap yo'q. Mana ekranga chiqib yozdi Kavilion yuki mendan oldi. Va shu bizani uyimizda xudo xolasa ko'p kishi aytadi omadli gap yo'q. Biz apolucht qilamiz bo'lmasa. Sizlar esa albatta Kavilion yukiga kirib obuna bo'linglar. Kavilion yuki price tashayman, kirib obuna bo'linglar. U yerda price har xil yangiliklar, aksiyalar bo'lib turadi. Sizlar kirib obuna bo'linglar, keyin narxlar bilan tanishib, albatta bizga yozishlaringiz mumkin. U yerda Kavilion yuki murojaat qilish ssilkasi bor. Ikkitani oldik, endi yana aylantiramiz. Na, yana bosing. Bosib ketdik. Qani birdan 8 ga. Iloji boricha ko'proq mana etkazaylik. Nechtaligini olamiz? Xohlasa mifigini olamiz, 3 ta jetonligini. Mif 3 ta jeton. Bizga iloji boricha ko'proq jetonlik manetga kerak. Xo'p, bo'ladi. Bu kamida u safar bizdan yusi olganlarida yarim, ya'ni yarim rasxod qilgan pullariga sotib olganlar bitta mashinani, ha, bitta jeton sotib olgan. Sotib olganlar. Yarim pullari chiqqan, ya'ni foyda. 20 ming yusi olib bu kimdir bo'lib sotib olganmiz, bittasi. Voto'mat. Bittada o'tdi, bittada o'tdi, yomon emas. Bittada o'tdi. Hozir 3 ga o'tdi, 3 ga o'tdi. Ha, 4 ga o'tadimi? Yo'q, 3 ga hozircha. Hozir yomon ketmayapti. Bitta-bitta deb ketib, oxirida sakrasa zo'r. Oxirida sakrasa chunki o'zi bunaqa ruletkalar 1 marta, 2 martaga sakrashga yaxshi beradi-da, bo'lmasa buncha zo'r sakramaydi. Boshda sakrab-sakrab ketadi-yu, bo'ldi. Oxirida pul bilan faqat sakrab-sakrab o'tish kerak bo'ladi. Qani 1100 ketdi. 4 ga bizlar hozir. Tak, 4 ga neudacha bo'ldi. Ha, sizni ovozingizni eshitmayotgan ekan. Balandroq gapirar ekan.
6'ya keldik. Ovozim yaxshi bo'lmayaptimi? Sal mikrofonga yaqinroq tursangiz, kelar. Biz hozir 6'da. Bismillah. Qani, bitta 8'ga sakraydimi? Ho'p. 2'ga sakraversin. Yo'q, sakramadi. Ana endi sakrash kerak lekin, aka, nimaga deganda 2 ta aylantirdik 5800 ga. Bismillah. Qani, ko'zni yumamiz. Qani. 8. Uy, 8. 8. Chivo. Gap yo'q. 35 000 qoldi. Yana 4 ta bizda monetka bor. Nima? Mana endi mana shu video uchun sizlar obязательно bitta like, bitta kommentariy chiroyli qilib o'z izohlaringizni qoldirasizlar va albatta Kavilonisi omadligini qaranglar, omadligini qaranglar. Bitta yusi olib ko'ringlar, bir marta olib ko'ringlar, keyin aytasizlar. Xo'p, biz polch qilamiz buni albatta. To'xtaymiz, bizga zapros tashlamaydi. Biz ikkitani olamiz. Xo'p, bizda monetka 4 ta bo'ldi, xudo xolasa. Qaraymiz, bitta hozir nimalar borligini ko'ramizmi? Yo'q, hali hamma ko'rgan o'zi, hamma ko'rgan. Ko'rmaymiz, shart emas. Xo'p, yana aylantiramiz. Yana bosdik ketdi. Qani biz. Men aytdim-ku, boshda mayda sakrab ketsa yaxshi, oxirida bitta sakraydi-da. Shuni siz. Mana hozir mayda sakrayapti-da. Zo'r ketyapti. Bismillah, ko'rsangiz zo'r ketyapti. 4 ta monetkamiz bor uje. 4 ta monetka degani uje puli chiqdi degani-da. Da. Sotsiz ham hozir. O'ylab ko'ring, har birtasini 20 000 dan hisoblasak 80 000 yusi bo'ladi, 4 ta bo'ladi shunda. Shunda shunaqa. Hozir biz 45 000 ga 4 ta monetka oldik, jeton. Shuda uje zanim naqamizni planimizni bitdi. Davolasa. Yo'q, akajon, bu nima, bilasizmi? Hozir bizani shuncha sabrimizda, ya'ni siz shuncha sabr qildingiz-u, to'p bizda emulyator progressiya bo'ldi, skachat bo'ldi. Ming yuzga ketyapti 4-chi levelda. Biz hozirda qani 6'ga sakraydimi? Yo'q. Sakramasa mayli, yaxshi. Sakramasa, boshda sakramasa yaxshida. Boshda sakrash kerak emas. Oxirida 6'ga kerak. Bitta sakrab beradi-yu. Qo'yib qolaman bo'ynagidek. Yana 4 2 ta bersam monetka. Yaxshi bo'lardi 6'ga kelib 8'ga tushib bersa. Opsi 6'da 2 ta mifik unaqa olardingiz-da. Qani 5'ga hozirda. Qani yana bitta. 6'ga. Suno qani ketdi 5800'dan hozirda bitta sakraganida birdan 8'ga kelsa. Bittada 7'ga keldi lekin. Bittada 7'ga keldi lekin. Pul bitta 5800 7'ga tushdimi? Ha, nima qilamiz? 7200 sarflayapmiz. 7000 olamiz, ha? Qancha yusimiz bor? Hozir yetmasa kerak, agar 3 ta hali yub ketadida. 20 000 yusimiz bor. Ya, 7 yetmay qoladi, agar 2 ta narsa bo'lsa, 2 ta nedochi bo'lsa, uchinchisi yetmay qoladi. Boshidan kelaylik, paluchit qilib. Paluchit qilamiz-da. Nima qilamiz? Olamiz buni bo'lmasa, paluchit. Yana boshidan kelamiz. Bismillah. Bitta da 7 ga kelsa. Ana. Qani ketdi yana. Uz 5 ta monetka bor, yaxshi. Oh, nida chiqdi. Qani? 4'gami boshi sakramasa mayli. Mana zo'r. Bitta sakrab o'tyapti, yomon emas. Qani? 6.5 52. Yomon emas. Hozirda ham pullarni kam sarflab. Yaxshi farming qilishimiz mumkin. Qani? Hozir bizda nechta monetka bor? 7 tami? Hozir 5 ta monetka bor. Ha, 7. Ikkitadan bergan bo'lsa 5 ta.
Siz o'zi mana shu 81100 ga qancha manetga olaman deb o'ylagandingiz? Taxminan yo 4 ta yo 6 kilosdan vitas chiqib qolsa deb o'ylamning plan qilgandik. Yoki 4 ta yoki 6 ta? Ne. Xudo xolos 4 tadan oshdi. Planda hozir yaxshi, yaxshi ketyapmiz. Yomon emas. Agar boyagi ham 8 ga tushganda 6 ta bo'lardi. Hozir yana bitta modeldan sakrayapti. Hozircha yaxshi ketyapmiz. Ana bitta 8 kelsami? Bitta 8 kelsami? Voy, 5 ga hozirda. Ana ismini. 10000 yuzimiz qoldi. 5. Xo'p, ana. 6 ga. 7 ga tekshirib bersam yaxshi bo'lardi. Biz hozir 6 da yetmay qolar ekan. Bitta aylantirsak bo'ladi, qarang. Bitta dona aylantiramiz, xudo xolosa, i bo'ldi, shu bilan tugaydi. Hozir qani bismillah. Oxirgi imkon va hozirda 7 ga keladimi? 8 ga keldi. Chivo! Gapi yo'q. 8 ga keldi bo'lmoq, shuchinni bo'ldi bu. Bu qanaqasi? Bizani 5800 yuzimizga bor edi. Prosta bo'ri. Tık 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 gapirishga söz gapirishga söz yo'q, uje söz umuman yo'q, umuman yo'q. Vapshe bomba. Bunaqasi bo'lmagan, lekin yoki bunaqasi bo'lmagan, chestna hozir, hozir men shokda qoldim. 100% shokman, hech nima ta'riflab bera olmayman. Hozir qaranglar, men hozir monetkalarga kiraman. Monetkalarga kirmayman, hali monetkani o'rganaman yo'q. To'xtab turinglar. Niyatimizga xolis ekanmi deyman-da. Qarang-da, niyatimizga xolis ekan-da, 7 tami dedim-da bu o'yinda. Haqiqatan ham 7 ta ekan bor-ku. Ne. Mana 7 ta bo'ldi, bo'ldi. Ana endi shu videoni qaysi bir narsalarni o'rganimizani yoki buni oldikmi, yoki qaysi birini oldik, yoki sekret bunaqasi ham bor buni. Mana bunaqa sekret nimasi ham bor. Buni ochdikmi, ochmadikmi? Shu narsalarni hammasini sizlar Telegramdan ko'rasizlar. Mana shu ekranlaringizda ham ссылка turibdi va pastda ham Telegram kanalimiz bor. Albatta kirib obuna bo'linglar. Birinchi ссылка Kavilion Gaming, ya'ni sizlar bizani o'ylamizga qo'shlasizlar. Mana shu videoni davomini, ya'ni mana shu oxirida nima qildik, ana shuncha tangaga nima oldik, o'sha yerda ko'rasizlar. Hammaga kattakon rahmat. Video tugadi va hamma Telegramga go, Telegram go.